tahorat olish tartibi. Avval tahorat olishga niyat qilinadi va a'udhu billahi minash shaytonir rajim, bismillahir rohmanir rohim deyiladi. Qo'llar bandigacha 3 marta yuviladi. Agar barmoqda uzuk bo'lsa, qimirlatib ostiga suv yugurtiriladi. O'ng qo'lda suv olinib, og'iz 3 marta g'arg'ara qilib chayiladi va misvoch qilinadi. Ro'zador odam esa og'zini yuvayotgan paytda g'arg'ara qilmaydi. Burunga o'ng qo'l bilan 3 marta suv tortilib, chap qo'l bilan oqib tozalanadi. Yuz 3 marta yuviladi. Yuzni yuvishda soch chiqqan joylar va quloqning yumshog'igacha jag'lar bilan qo'shib yuviladi. Keyin o'ng qo'l tirsaklari bilan qo'shib ishqalab yuviladi. So'ngra chap qo'l tirsaklar bilan qo'shib ishqalab yuviladi. Keyin qo'lni qo'llab, qo'l qo'li bilan boshiga masx tortiladi. Ko'rsatkich barmoq bilan quloqlarning ichi, bosh barmoqlari bilan esa quloqning orqasi masx qilinadi. Ikkala kaftning orqasi bilan bo'yinga masx tortiladi. Keyin chap qo'l bilan o'ng oyoqni to'piqlari, ya'ni oshig'i bilan qo'shib yuviladi. Oyoqni yuvishda barmoqlarning oralari ham ishqalanadi. Chap oyoq ham o'ng oyoq kabi yuviladi. Tahorat olayotganda gapirmaslik, ehtiyojdan ortiq suv ishlatmaslik, ust-boshga suv sachratmaslik kerak.